Assalomu alaykum hurmatli professor o'qituvchilar. Bugun sizlar bilan biz fanlardan berilgan topshiriqlar bo'yicha talabalarning o'zlashtirish ko'rsatkichlarini ko'rish va ular ustida hisobot tayyorlash usullarini keyingisini ko'rib o'tamiz. Buning uchun baholar bandiga kiramiz hamda baholar tarixi bandini tanlaymiz hosil bo'lgan oynadan va tegishli topshiriqni tanlaymiz. Jo'natish tugmasini bosamiz. Mana natijada bizning oynamizda talabalarning baholari hosil bo'ldi. Uni o'sish tartibida yoki kamayish tartibida joylashtirishimiz mumkin. Biz ko'rib turganimizdek bu kamayish tartibida saralangan. Ya'ni ushbu tugmani bosish orqali o'sish tartibida yoki kamayish tartibida ushbu hisobotimizni ko'rishimiz mumkin. Buni Excel sifatida ko'chirib olishimiz mumkin bo'ladi. Ushbu faylni ochamiz hamda ko'rib turganimizdek talabalarimizning baholari Excel fayli ko'rinishida hosil bo'ldi. Ushbu Excel faylni xohlagan shaklda hisobot sifatida o'quv bo'limi yoki nazorat qiluvchi bo'limlarga yuborishimiz mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat.